o'z qanotida o'ng tomonda o'ynayapti Sardor Rashidov hamda Dostonbek Hamdamovlar zaxirada qoldirilgan. Ular o'tgan uchrashuvlarni asosiy tarkibda boshlashgandi. Yaxshi vaziyat. Paxtakorda imkoniyat. Zarba! Va gol! 1-0 uchrashuvning daqiqasi. Ikkinchi daqiqa. Chap oyoq yo'q. Ko'rish qiyinroq. Bilmadim endi bu yerda Muhammad Qodir. Anchalik ta'sir o'tkazgan. Mana vaziyatni ko'ramiz. Lekin Nabohir futbolchisi yiqilayotganligi bor gap, yiqilib tushdi. Abduxoliqov bu mavsumda hali gol urgani yo'q, birinchisi bo'lishi mumkin. Zarba va gol darvozasiga. Hisob tenglashdi 1-1. Temurxo'ja Abduxoliqov. Uzatma Sayfiyevdan biroz boshqacharoq lekin. Golga olib kelmoqda mana shu pas. Cheran. Cheran deymi yoki Cheran deymi? Cheran o'z gollari seriyasini ochishga muvaffaq bo'ldi. Qarordan. Endi Paxtakor futbolchilari ham xohlagancha o'yinni cho'zishlari mumkin. Shunga qara. Oh, nasib o'tayapti. Muxlislar yaxshi emas bu. Bu muxlislarsiz o'tadigan uchrashuvlarga asos bo'lishi mumkin. Navbahor fan klubi. Nazmiddinovga hozir Temurxo'ja Abduxoliqov e'tiroz bildiryapti, balkim o'sha muxlislarning jahlini chiqarganligi uchundir. Har holda bu yerda hech qanaqasiga muxlislar qilgan ishni oqlab bo'lmaydi. Davron ketdi. Hozir sariq kartochkani bekor qiladi va o'rniga qizil kartochkani ko'rsatadi Hoshimovga. Keraksiz joyda ishlatilgan gol. Navbahorni qiyin ahvolga solib qo'ymoqda. Yana bir futbolchi maydonga tushishga yaqin Farrux Ikromov, yarim himoyachi, hujumkor yarim himoyachi. Ikkinchi bo'limda to'xtalishlar soni anchagina ko'p bo'ldi. Mana bu holatda esa to'p qo'lga tekkan har ikki jamoa futbolchisiga penalti. Jokishdan zarba va qani gol. Vay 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 vay. Sanjar Quvvatov o'yin qahramoni.